Assalomu alaykum rahmatullohi barakat. 18 ming olam podshohi Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin. Janobimiz payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salomlar, salovatlar bo'lsin yurtdoshlar. Assalomu alaykum hammalaringga. Sog' salomatmisizlar? Yangi yillarni sog' omon kutib oldingizlarmi? Oilalaringiz tinchmi? Buyuk juma, xudo xohlasa, 2 yanvar sanasi 26 yilni bu juma ko'rib turganlaringizdan Tollibuva masjidiga keldik. Bu yerda bir hafta davomida nimalar o'zgardi, ne kamchiliklar bor, shularni sizlarga batafsil ko'rsatib o'tamiz. Vaqtimiz sal ozroq yurtdoshlar, to'g'ri tushunasizlar, birov telefon qilib turibdi, bir joyga boradigan ishimiz bor edi. Girib sizlarga o'zgarishlarni ko'rsatib o'tamiz. E'tiborlar uchun rahmat. Videolarimiz boshlandi. Bismillahirrahmanirrahim. Tollibuva qabristoniga keldik. Bu juma 2 yanvar sanasi 26 yil soatimizdan ko'rsatamiz sizlarga yurtdoshlar. 15:06 2 yanvar sanasi. Bu yerdagi o'zgarishlarni batafsil ko'rsatamiz sizlarga yurtdoshlar. O'tgan jumadan bu jumaga deyin nimalar o'zgardi, ne ishlar bo'ldi, sizlarga batafsil ko'rsatamiz. Ko'rib boraverasizlar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Ey usta harma. Chaqqanmisiz, namozxona nima yasab turibsizlar sizlar, ey? Ha, quyosh paneli. Karkasi. Yurtdoshlar, bu yerda ko'rib turganingizdek gumbaz ishi boshlandi. Yine. Turganlaringizdek gumbazni ishi boshlandi bu yerda. Assalomu alaykum. Ish qizg'in yurtdoshlar, karushlarni o'rib turibdilar deyishdi masjidning. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sog' salomatgina. Omon yuribmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bayram kayfiyatlari yaxshimi? Aytavering siz yurtdoshlar bilan salomlashib, so'rashib. Avvalambor assalomu alaykum. Hurmatli kuzatuvchilar. Alloh taologa hamd sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga salom salotlar bo'lsinki, o'zini baytini Xudo xohlasa qurib boshlab qisqa fursat ichida intihosiga yetkazish niyatimiz bor. Xudo xohlasa hozir ko'rib o'tdingizlar, girib kelaverishda ustakalarimiz ko'pchiligi joyda gumbaz qismini boshladilar. Xudo xohlasa undan uzoqi bilan Xudo xohlasa keyingi jumagacha yetkazish niyatimiz bor. Bir tarafda yuqori qismini 120 metr 120 atib karush o'rib turibdilar Xudo xohlasa yerda. Nelarni shu orasini endi. Ha, shunday oralarni. Keyin Xudo xohlasa ustuna sendvich shifrlar Xudo xohlasa bostirib tom qismini beklaymiz Xudo xohlasa. Bu yerga servis qo'yacak. Ha, Xudo xohlasa. O demir shifr bo'lsa bo'lmaymi? Demir shifr bo'lsa keyin utuklanasi qiyin bo'ladi. Ham ertaga yurgan ham parlanib boshqatib ozgina zarar yetishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun sendvich ma'qul ko'rdilar. Prorabimiz ham shuni ma'qulladilar. Ana yurtdoshlar, bu yerga servis panel qo'yiladi ekan. Aryoqi masjidning demir shifrida emas. Hozir gumbaz materiallari bormi o'zlari? Tamam, materiallar Yeterli. bor, hozircha yetarli. 11 metrlikdan 15 tane nagara kelib turibdi hozir. Ugolovkina borku. Bu. Yerlarga. Damirlardan shu pastki qismini ham 3 metrda atib, yana ham qaytadan aylantiriladi. Ha, aylantiriladi. Aylantiriladi. Gumbaz bilan silindr o'rtasi. Silindr o'rtasi. Silindr o'rtasining materiali kerak shunda. Ha. Угольник kerak bo'ladi. Угольник kerak. 11 metrlikdan, 6 uchlikdan, 63likdan 11 dona kerak bo'ladi hozir. Hozir men shuni 15 dona kerak. Anaqi masjidda shu yerni ko'rsatib o'tdim sizlarga, yurtdoshlar. Qang'iltirib o'rab turibdilar. Shu угольник dan berim kerak endi. Ikki silindr bilan gumbazi o'rtasina Ha, shunday. 3 metr ekan. Anaqi masjid berkinchalik bo'ladi. 280 shu atrof bo'lib boradi, xudo xohlasa. Uanqi masjidga 3 metr ekan, bu yerda 280 dan shunga material ozgina yordam kerak, yurtdoshlar. Suvoq ishlarini ichki oldi. Shular ham aytib beraring. Suvoq ishlarini, xudo xohlasa, unga bir ko'mak kerak. Sementimiz hozircha bor. Baribir sement yana ko'proq ketadi. Endi xudoga shukur, hozir havomiz ham yaxshi. Shuni, xudo xohlasa, suvoq ishlarini tugatib olsak, keyin aylanani qo'yib, ichki qismidan boshlanamiz, xudo xohlasa. Bu yil, xudo xohlasa, endi bu yerdan namoz o'qiladimi ro'za hayitda? Niyatimiz shu. Xudo Kichkina xohlasa, masjidda, xudo xohlasa, ham mullatam namoz o'qiladi deb o'zi va'da berib turibdi. Bu yilgi ro'zada, xudo xohlasa, rozami uni buyog'i 2 oy qoldi o'xshaydi o'zi. Fevral oyining ikkinchi 10 kunligidan keyin boshlaydi. Yurtdoshlar. Aynaları aytib o'ting, eshiklari yurtdoshlar, keyin ichini tofli pollarni, shular ham bir oydinlik kirgizib bering shu yerda. Ikki eshikka tayyor turibdi. Hojakalarımizdan olib qo'yibdilar. Keyin ana shu aynalarda ozgina muammomiz bor. Aynani 8 dona aynamiz bor. Katta masjidimiz ichida katta aynalardan ikkisini bir xomimiz kelib o'zimiz yaratib beramiz dedilar. Ha, yana oltisi bor. Mana shu Olti oltisini aynaga. turibdi. Olti aynaga yordam kerak, yurtdoshlar. Ikkisini bir odam bo'ynidan olib ketibdi. Tofli pol masalasini ham aytib o'ting. Telefon masalasini undan bir Otabek hoji akamiz aytib qo'yibdilar. O'zim hammasini qilib beraman deydilar. Ichini hamma vaji o'zidan. Hammasi 100% o'zimdan deydilar. Ana, yurtdoshlar. Keyin bu tarafda tarafxonamiz boshlandi. Ava. Tarafxonamizda hozir bizlarga zarur bo'ladigan narsalar kafel kerak bo'ladi. Keyin gidrokollektor degan narsa qo'yishimiz kerak bo'lib turibdi. Keyin quyosh panellarimizni ustalarimizni chaqirdik. Qarzini qo'yib berib tursangiz, keyin xudo xohlasa, asta-sekin qarzini uzamiz deb aytdik. Bu yana seni ko'taracakmisan uni? Quyosh paneli. Quyosh paneli oldi tarafidan qo'yiladi. Bu yerda qo'ysak, hozir to'siq qo'yish mumkin bo'ladi, gumbaz. Soyasi tushib qolishi mumkin. Old tarafidan qo'yamiz, xudo Shu xohlasa. ondan tartib kelammi eshigini? Hozircha vaqtinchalik yana qabriston yanida qo'yib turibdilar. Bu nanam oydinlik kirgizib bering, shunda ham nasos pasoslar bormi bu kotyol? Yo'q, hali hech narsa olinmadi, kotel ham olinmadi. Ana, yurtdoshlar, kotyol kerak. Bu yer asosiysi taratxonaga, keyin nasos ham kerak shunda. Nasos. Nasos ham kerak. Keyin kafellar kerak bo'ladi. Kafellar kerak, ichining bezaklari. Boshqa uni o'tirib natadigan vajlar bormi? Yo'q, hali hech narsa olinmadi hali. Taratxonaga ketadigan barcha materiallarga yordam kerak, yurtdoshlar. Kim magazinchi akalarimiz bo'ladimi, ukalarimiz bo'ladimi, kim imkon qadar o'zining ro'zgarini orttirsa, o'zini orttirsa, shu yerda masjidda bir ozgina yordam qilsa, xudo xohlasa, buning ham endi ko'pi ketib, ozi qoldi, yurtdoshlar. 70% bo'ldi hisobi shundan 70% bo'ladi. bo'ldi hozir. Keyin yuqoriga gidrokollektor qo'yishimiz kerak. Gidrokollektor kerak ekan. Gidrokollektor. Aytavering o'zingiz. Suv yetirib beradi yuqoridan. Ava. Bu toki aytadi, ekonom qiladi. Ekonom etadi. Ular ham quyosh panelida ishlaydi axir. Havo shu o'z narsasini ishlaydi. Quyoshdan qizib o'zi suv yetkazib berib turadi. Suv qizdirib berib turadi. Bu yoqda sizni kabinetlarda nima bo'ldi endi? Bu yerda hozircha ichish suvi bo'ldi. Keyin taratxonasi bor kichkinagina. Shu taratxonani quyib qo'ydilar. Buni ham jihozlar nelar kerak bo'ladi baribir. O'sha yurtdoshlarga qarzdorlik haqida ma'lumot bering o'zingiz. Men bilimman. Qarzimiz biroz bor. Qarzini ko'pchilik telefon so'rab turibdilar. Qarzimizni iltimos yetirib beringlar. Hozirgi kunda pulimiz sal yetishmovchilik bo'lganligi sababli shu narsani barishiga ulgurib bilmayapmiz. Ana, Shuning uchun yurtdoshlar. mabodo qo'lingizdan kelsa agarda sizlardan iltimosimiz shu qarzlarda, keyin qolaversa shu tarafimiz jihozlaridan, masjidimizni oynalaridan, keyin угольник nelar kerak bo'ladi, shulardan amaliy yordam bersangizlar, inshaalloh Iloji bo'lsa bu oxiratda katta ajr savob bo'ladi, inshaalloh. Mablag' taraflama bo'lsa ma'qul bo'ladi, yurtdoshlar, chunki ozgina yetishmovchilik bo'lib turibdi. Endi qarzdorlik ham tamom katta emas avvalgidek. Yo'q, sal pasaydi. Shu avval ko'na qarzdorlikdan hozir отчет bo'ldimi? Shularni ham aytib beringda yurtdoshlar. Ko'na qarzdorliklar ham ozgina bor. Dimom ko'p emas. Yo'q, dimon ko'p emas. Ana. Bir 20-30 million atrofida qarzdorligimiz bor. Yurtdoshlar, har kim ozgina ozgina 5 so'mda, 10 so'mda, shu ekrani pastida Mollatam telefon nomeri bo'ladi, karta nomeri bo'ladi. Kartada ya'ni o'tgan safar sizning masjiddan ham, ikki masjiddan ham xabar bordi. Kartalar ishlamay turibdi dedi. Shu kartalar Shularni ishlab turibdi. ko'rdingizmi? Kartalar, ha, kartalar Agrobank. Tushib turibdi, nazorat etib turamiz tez tez. Kartalari ishlab turibdi ekan yurtdoshlar. O'zine telefon etinglar, shu yerda bosh imom deb nomerini ham yozib qo'yaman. Nav ma'lumot olacak bo'lsangizlar, nav berjak bo'lsangizlar, telefon etsangizlar, ulovlaringiz yo'q bo'lsa, o'zlari mashina tutib borib ham kelaveradilar yurtdoshlar. Ozgina endi kafel kerak shu yerda taratxonaga. Keyin masjidni suvog'ini ozgina semut kerak, semut bor deydi, lekin yetmaydi. Ham угольник olish kerak, silindr bilan gumbazni o'rtasina yasaladigan. Asa mullata, men bir aylantirib ko'rsataman. Bemalol. Siz uyda bemor yotganlar bor, beri kelolmayin. Keyin farzand tarafida yurgan yurtdoshlarimiz bor, musofirda yurgan yurtdoshlarimiz bor. Shularga bir duo qilasiz, men bir aylantirib ko'rsataman, keyin ketaman. Ilohi amin. Robbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana va hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Robbil alamin. O'zingga yalinib yalvorib iltijo qilamiz. O'zingga qilayotgan ba'zi duolarimiz qabul ma'qul aylagin. Allohim, o'zingni baytingga xayr ihson qilayotgan akaxonlarimizni, savdogarlarimiz bor. Allohim, savdolarni barakatini ato aylagin. Kasbkorlarga o'zing barakatini ato aylagin. Farzand va arjumatlarni ilmu ma'rifatli boamallar bo'lish nasib aylagin. Allohim, bugungi kunda duoga muhtoj bo'lgan yaqinlarimiz bor. Ya'niki kasallar bor. Allohim, kasallarga shifo kamil ato aylagin. Safarda yurganlarni safarlarini xayrli, barakali va ibratli safarda qilgin. Farzand talablarga o'zing chiroyli, solih, solih va ato aylagin. Allohim, yurtimiz tinchligini bardavom barqaror aylagin. Bu o'zingning baytingni tez fursat ichida intihosiga yetkazmog'imizni nasib aylagin. Allohumma solli va sallim va barik ala bi rahmatika ya arhamar rohimin. Allohu Alloh sizga ham ishlaringizni barakatini bersin. Rahmat mullata. Asa men bir qator ko'rsataman. Bemalol. Shu yerda ozginagina ma'lumot bervering bo'lsin shuning bilan. Bo'ldi. Yine yurttaşlar, taharethaneye geldik. Ustalar bir minut usta indi. Mollatan bir ozgina tushuntirib bersin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Harmanglar ustalar. Yerimiz tahoratxona bo'lib, Iminroq o'ting videoni oldina ko'rsatib. Yerimiz tahoratxona bo'lib, Xudo xohlasa, bu yerda turib tahorat qilinadi. Havo. Bu yerda kranlar bo'ladi. Bu yerda tahorat kerak bo'ladi. Bu yerda hozir mahsulotlar yo'q. Keyin bu tarafda ustaxona bo'ladi. Har qaysi alohida inadi. Oxirida dush bo'ladi. Bu yerga kerak materiallarni ham ayting yurtdoshlar. Kerak materialda sut kafel kerak bo'ladi bu yerda. Keyin o'sha bu yerga o'zimiz tekin bo'ladi aytsakimizmi bu yerda? Havo. Tekin bo'lgan mahsulotlar kerak bo'ladi. Keyin shu kraniklar, keyin bu yerga nelar qo'yiladi? Rakovinalar qo'yiladi. Bormi shu mahsulotlaringiz? Rakovinamiz ham yo'q. Ana ko'rib turgan do'konchi akalar bo'lsa, Nelar qo'yiladi? Chashkalar qo'yiladi. Nasozlardan bu yerga ketadi. Nasos ham yo'q, hech narsasi yo'q. Yurtdoshlar, kim bu yerda sotadigan bo'lsa, imkon qadar qo'limdan keladigan bo'lsa, biring nasozni, biring ya unitazlarni yordam etsangizlar, taratxonamiz ham xudo xohlasa bitib ketadi. Mollatam bu yil ro'za namozlarini shu yerda o'qimiz deb niyat etib turibdi. Havo. Keyin yuqori aytib o'tganimdek, gidrokollektor qo'yishimiz kerak. Shundan tortib kelinsa, xudo xohlasa, issiq suv bemalol tok o'chgan vaqtdan foydalanish mumkin bo'ladi. Quyosh panelini qizadi qo'y. Quyosh paneli yo'q, o'zi alohida qizadi. Alohida quyosh paneli, ha? Quyosh paneli alohida yo'q. Endi bu yondagi o'zgarishlarni ham ko'rsatib bering. O'zingizni kabinetlari, bu yonlari. Ishlayinglar ustalar, g'ayrat saloni. Bu yerda ne gap so'zlar? Bu yerda shu turishadi, hech narsa o'zgarmaydi. Yo'qmi o'zgarish? Assalomu alaykum. Bu yerlar yana quyibsizlar, o'tgan safar quyilmagan edi yurtdoshlar, ko'rganingizdek. O'zgarishlar yaxshi, o'zgarishlar ham bor. Hozir shu dafani o'rib turibdilar, yana ko'rib turganingizdek karush qatnab. Ondan suvoq ishlari boshlanadi. Bu yerlar ham tushuntiradi. Yordamchi xona imom nasi. Bu yerda yordamchi imom o'tiradi. Bu yerlar eshiklarni ham oydinlik kirgizib bering shu botda. Eshiklarimiz hozircha yo'q hali. Bu yerda yo'qmi? Yo'q, ikkisida ham yo'q hali. Aynan eshiklar. Ikkisine eshik kerak. Shu imom o'tiradigan yeri ham zam imom o'tiradigan yeri yurtdoshlar. Yerimiz ofis bo'ladi. Havo. Ofisimiz yuqori qismlarni natijlovchi yoshlar ukalarimiz o'zimiz ta'mirlab beramiz dedilar. Xudo xohlasa. Yerimiz buxgalter bilan imom xonada o'tiradi aslida. Hujjat ishlarini Shu yerda ishlanadi. Yerimiz dam olish xonasi bo'ladi. Dam olish xona. Dam olish xonasi. Keyin bu tarafda ehtiyoj ovozi tahorat qilish mumkin bo'ladi. Xonamiz xudo xohlasa. Yine yurtdoshlar o'tgan safar kanalizatsiya qazib turadilar, buni qo'yibdilar yamay. Olib qo'ydilar. Qo'yib sovutdilar, молодец. To'q masalasini ham ayting bu yerda. Toklar o'tdimi? Tok simenlar o'tib turibdi, xudo xohlasa. Kamera masalasini Kamerasi ham o'tib turibdi. Hammasi. Kamerasidan aslida bir amaliy yordam kerak. Kamerasida. Kamerada. Kameralar bugunda zamonaviy talabdagi bo'ladigan bo'lishi shart bo'ladi. Taxminan necha kamera ketishi mumkin endi bu yerda? Taxminan 10-12 kamera qo'yiladi. Masjid o'zine 8 qo'yiladi. Keyin namozxonamiz bor-ku. Shu namozxonamizdan birisi qo'yiladi. Keyin tashqi qismlaridan beshalar ham qo'yish kerak bo'ladi. Keyin ta'mirxonani birini qo'yishimiz kerak. Ana yurtdoshlar, ko'rib turganingizdek. Keyindan ichidan endi ozgina ma'lumot bering, ulug' masjidni ichidan. Shuni bilan yuravering. Yurtdoshlar, bu yerlar lestnitsasi qo'yilib ajoyib bo'lgan. Bu yerlar hali uzalib bir burchakka bosiladi axir bu yerlar endi qurilishdan keyin. Bu yerlar hali bir uborka bo'ladi yurtdoshlar hozir. Qurilish bo'lib turibdi. Bir chiroyli masjid bo'ladi bu, xudo xohlasa. Maqsad qachon endi buni gözlab qo'yganingiz? Falon vaqtlara bitarav degan vaqtingiz bordi o'zingizning. Xudo xohlasa keyingi yil, shu yil dekabr oyigacha, xudo xohlasa, yetkazish niyatimiz bor, xudo xohlasa. Uzoqi bilan. Dekabrda deydi. Dekabrgacha, uzoq. Hamma yeri shunda 100% qo'ldan chiqadi. Ha? Yetkazish niyatindamiz, xudo xohlasa. Bu alt tarafi навес bo'ladi, xudo xohlasa. Bu yerda ko'rish chiqarib kirish uchun imkoniyat bo'ladi. Bu yerlar навес bo'ladi ekan yurtdoshlar. Bu yerlar shunda burchatgan bosasizlar bu yerlari. Bo'ladi. Oshaqlar burchatga bo'ladi ekan. Bu yerlar 3 karra 3 tashlab turgan yerlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yana masjidni ham ko'rsatamiz hozir sizlarga. Zaten uyg'unliklar. Endi shu go'mlikdan yana yurtdoshlar o'tgan safar ham ko'rsatib edim. Buni kraskalab qo'yibdi. Bu yetmaymi ekan bu endi? 15 tane kerak. Yana shunga 15 tane kerak ekan, ko'p emas ekan. Hozir endi karosh ishlar ham boshlandi endi. Shunda necha ayna kerak bo'ladi bu yer hozir bizlarga taxminan? Hozir ish ikkisi aynasini olib qo'ydilar. Havo. 2, 4, 6 tanesi kerak. Endi shu ikki ayna yurtdoshlar, yana ko'rib turganingizdek. Bu yerda yana 4 ayna. Shunga yordam kerak. Mablag'ini tashlab bersangizlar ham o'zlari usta topib uzattiraverasizlar axir. Har kim bir aynasini boqi shunday akalarimiz. Har kim bir aynasini ko'tarib bersam, beram bitib qoladi, xudo xohlasa chiroyli bo'lib. Aryanqi masjiddan keldim, ustalara salom aytib berdi. Gumbaz ushatib ishlab turgan bosh usta salom aytib berdi. Allah razı olsun. Ana salomingizni yetkazdim. Salom yetkazasiz. Yo. Shunda to'qlar o'tib turibdi bu yer 100%. Ha? Turibdi, kamerasi mana o'tib turibdi hammasi. To'fli falan mana bir akamiz bo'ynidan olibdi. Undan ham Alloh rozi bo'lsin, xudo xohlasa. Boshqa ne ishlar bor endi? Mana patolog masalasini ham shu botda aytib o'tdik. Nima qo'yam? Bu gipsokartondan bo'ladi. Gipsokarton, ha? Bu yani nima qo'yilmaydi axir, ana vajda. Ustisi shu. Sirvich uchun u. Ham утепление narsa yaxshi buning ichida tashqari isini chiqarmaydi, ichkari sovuq kirgizmaydi. Bu yerda shifer servis panel bo'ladi dedi. Yurtdoshlar ozgina mulla otam o'zini eshitib turganingizni ko'rib turibsizlar. Gipsokartondan patolog bo'ladi. Boshqa hech qanday bir ortiqcha лишний mablag' netmaydi, yo'natilmaydi. O'zi kartaga tushib turgan pullar haqida tushib turibmi kartaga pullar? Tushib turibdi. Ozin ko'pini. Iloji bo'lsa shu kartaga tashlasangizlar, shu mulla otam aytgan qarzdorlikdan bir qutulib ketsa, bu ishlar asta sekin bo'laveradi. Inshaalloh. Endi bir yil muhlat qo'ydilar, xudo xohlasa 100% indiki yil dekabr oyidan 100% ishga tushadi shunda yangi yilda. Uzoqroq qo'ydik endi, mabodo sal ishlarimiz Havo yurishib ketsa, ertaroq ham bo'ladi, to'g'ri. Lekin niyatimizda Hali bu yerda ish ko'p yurtdoshlar, yana bu yo'llar ham uzatasizlar shu botda yo'llar endi. tuzaladi, xudo xohlasa. Masjidgacha asfalt bo'ladi axir. Asfalt ham bo'ladi, ham yaratishlar ham qo'yiladi, xudo xohlasa. Lampochkalar ham qo'yiladi. Lampochkalar ular endi yana quyosh paneli ishlar ular. Ana yurtdoshlar, o'zingiz ko'rib turibsizlar, mulla otamdan yana sizlarga bor ma'lumot olib berib turib, mana shu ekraningiz pastida shu mulla otamni o'zini nomeri, sizni o'zingiz nomeri shu, karta nomeri ham o'zingizda. Endi shunga telefon etib, nau kamchilik bo'lsa, yo barjak bo'lsa aytsangizlar ham o'zlari bir mashina topib borib olib ketadilar. Shunday emasmi? Asa man deyishtavaraki bir ko'rsataman. Bo'lsin. Rahmat, sog' bo'lg'aysiz. Shuning bilan videolarni yakunlaymiz keyin. Asa bir aylantirib chiqaman. Yaxshi. Alloh mening uchun ham olib qo'ying. Yaxshi, sog' bo'lg'aysiz. Men deyishtavarakni bir ko'rsataman. Bismillahirrahmanirrahim. Yine yurtdoshlar, mulla otamdan sizlarga ma'lumotni olib berdim. Hozir yana bu karvishlar yuqori o'riladi. Shuning bilan servis panel bosiladi shiperi. Bismillahirrahmanirrahim. O'tish ham qiyinroq bu yerdan yurtdoshlar. Keruch bor chunki. Gumbaz ishlari boshlangan bu yerda. Bu yerlar ham bruchatka bosiladi mullada, xudo xohlasa. Bu yerlar ham bruchatka bo'lib, bir chiroyli bo'lib qoladi. Keyindan ham aytib bering shu botda. Ko'maga keladiganlar o'sha issiq ovqat masalasini. Shu yerda xizmat turgan ustalarimiz uchun alohida issiq ovqatlarimiz mavjud. Issiq choyimiz bor, xudo xohlasa. Hamma narsamiz yetarli. Xarajatimiz ham bor. Xarajat yetarli bormi? Yetarli bor, xudo xohlasa. Ana yurtdoshlar kelsangizlar ko'makka bir kun, yarim kun ko'mak bersangiz ham deyishavering. Uborka ishlarini ham aytib qo'yaveradilar hozir issiqdan foydalanib, hay. Xudo xohlasa. Yaxshi sog' bo'lg'aysiz. Shunday ko'rsatib ketaman yurtdoshlar, sizlar ham bir qator masjidni devarakini. O'zimizdan boradigan joyimiz bor edi, telefon qilib turibdilar qarshi. Kimdir eksani bo'lsa bemalol shu ekran ostida karta nomerlaringizni qo'yib o'tdim. Shunga tashib berasizlar yurtdoshlar. Bu yerning taratxonalarning oynasini bir akamiz olib bergan eshigini. Yine şöylerini bir uborka qilib, bir tegislab, chiroyli qilib qo'yish kerak yurtdoshlar. Shuna shu mahallaning yosh yigitlari bo'lsam bemalol kelib qarasangizlar, mablag'ingiz yo'q bo'lsam kelib qarashaveringlar, bular baribir ekson hisobini o'tadi. Milliy masjidlar har yili solinib turgan joyi ham yo'q. Hozir bizni zamonamizga kelib solindi, biron bir katta baxt bizlar uchun. Ertang bizlar biza qator insonlar bizlardan keyingilar shu yerda chiroyli namozlarni ado qilish uchun sifatli qilib solib turibdi masjidimiz, ko'rib turganlaringizdek. Gumbaz ishlari bo'lib turibdi. Ko'p joylarni yana bu pilani ovozi tushdi. Uning uchun uzr so'raymiz. Ish zo'r bo'lib turibdi, ko'rib turganlaringizdek. Buni lekin oraliqlari har yangi masjidga qaraganda kichkinaroq ekan. Yine ko'rib turganingizdek havom zo'r bugun yurtdoshlar. Ish ham qizg'in bo'lib turibdi. Yine gumbazdan boshlab berganlar. Tepada turib ishlab turibdilar. Endi bizni qaytadigan vaqtimiz keldi. Ko'rsatdim sizlarga bugun bu yerda bo'lib turgan o'zgarishlarni, karushlarni o'rib boshlaydilar, yana yuqoriga chiqib tortib turibdilar lesalari. Esa yurtdoshlarimiz ozgina shu yerda bir e'tiborli bo'lib eksonda bardavom bo'lib turadi, chunki 25-30 milyon qarzimiz bor deb turibdi. Molla ham shundan ham chiqsa xudo xohlasa. Keyin 6 dona ayna kerak dedi. Keyin taratxonaning ichini materiallar kerak dedi. Shularga bir ozgina yordam berali. Shu ekranimiz pastida karta nomerlarini qo'yib o'taman. Karushlarni qatnab turibdilar, yana ko'rib o'tasizlar hozir video davomida. Mototsiklda karushlarni ham qatnab turibdilar. Servis paneli ozginagina yordam kerak dedi. Kimdir imkon qadar 5 so'mni, 10 so'mni majbur emas bu yurtdoshlar. O'zingizdan arsa, ro'zganingizdan arsa. Şöyle bir ozginagina eksonda bardavom bo'lib turadi yurtdoshlar. Shuni bilan videolarimizni yakunlaymiz. E'tiborlar uchun rahmat. Yetkazgan vaqtlaringizdan rozi bo'lasizlar.